Assalomu alaykum, hoji aka. Hoji aka, mana hali kuni ko'rgan joylaringiz, mana vitamin chachganimizdan keyin ikki xil dori tayyorlab berdingiz-ku. Rosa mashitlarga chachgan edik. Mana ular мерз, mana shu ko'rib turganlaringiz. Rosa tanasida yo'q hisob joylarida mana shitlar. Mana buni qarang. Mana shular мерз, bari zo'r ketdi. Mana дамский. Mana shunda ham yo'q. Endi qarang, mana uchida ko'rinib turgan bo'lsa, mana shulardan chiqarmagan pasht. Endi mana ko'rib turibsiz, tayroqdan zo'r chiqarib yubordi. Mana shu vitamin deyman, mana shu uzumlar. Rosa sovuq ta'sir qilgan edi.